Ancha muncha siljib qolar ekanda. Hı? O'ynab qolar ekan deyman ancha muncha. Yog'i ushlamaydi. Mashallah. Nima qilasiz qushni? Ha? Nima qilib kelasan uni? Mana qo'yayotganda ehtiyot bo'lasiz. Mana bu narsa yuradi-da. Ko'pchilik mana shuni xato qilib qo'yadi. Mana bunday taqab turib rost qo'yiladi bo'ldi. Mana qo'yib olish kerak emas. Ilm qolmadi. Ha, ilm Mana qilamiz. mana bu aylanadi. Ha, mana shu dumaloq kolso Tegi yaqin ham qilib qo'yiladi. aylanadi. Taqish shart emas. Shundan qo'ysa bo'ladi. И plyus minusini hammasini to'g'ri qo'yish kerak har doim. Bir-biriga minusi bir-biriga qaratib qo'yish kerak. Mana hozir plyus hammasini ichiga qilib qo'ydim. Ichida plyus, hammasini ichida plyus. Mana ich tomon plyus, ich tomon plyus. Ich plyus, ich plyus. Bunaqa bo'lib qolishi kerak emas-da. Rasmi.